Hemen şimdi turamızda. Az önce kesip basarken o. He? Soyul buldu mu? Oldu, kedi yapmayı kesiyorlar bende ama. Bize tur orası şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm abunatçılar, selamun aleyküm bizi güzel tutucular. İnşallah bana onun için ben bir gün Andijon buluyordu. Korgan tepe, tümen korgan tepe şahar. Çok bak ya, hatırlatıyorsun. Mühet dedim. 12. medya, su. 13 dedim. Başka bir şey yok. Yok öyle. Xo'p, sizlarga fanera DP kerak bo'lganlarga, hozirga aytib o'tganimdek, o'stirmalarga fanera qilamiz, DP qilamiz deganlarga narxlarni aytib o'tamiz. Faneralarimiz narxlari 60 ming so'm yo'lida bor, yo'lida qilib beriladi. DP'larki bor 55 ming so'm. Xo'p, akalar, bu birinchi sklatimiz, hozir ikkinchi sklatga o'tamiz. Bu yerda polniy dekor klasslar bor mana. Optim narxda 3-4 metrgacha. Do'stlar, bu ikkinchi sklatimiz bo'ladi. MDF'lar, bu yog'i PVC panellar. Bo'ldi. Video davomida ko'rasizlar, hammasini bitta-bitta tanishtiramiz, narx navolarigacha, kerak bo'lsa buklab ham ko'rsatib beramiz. Xo'p, qani bitta buklab ko'rsating shuni. Hozir mana buklab bemalol ko'rib olasizlar, buni hozir atido bitta-bitta narx navolarini ko'rsatamiz. Video boshlanishidan tasdiq lak bosasizlar. Andijon viloyati Qo'rg'ontepa tumanida do'konimiz. Xo'p, akalar, mana dekor skalatimiz asosan Habiyomlarga kattaroq kvadratga kerak deganlarga xudo xolisa dekorni o'zi skalatlarimizda dekor ham yo'q bor. Bemalol zakaz berishingiz mumkin. Keyin yana bir sizlarda yana bir narsa bilan tanishtirib o'taman. Stiklovata, O'zbek, Oqpo'ka, Sintipon falga minivata shunaqa skalatimiz mana. Bemalol zakaz berib, katta kvadratlar olishingiz mumkin. Assalomu alaykum obunachilar, assalomu alaykum biz kuzatuvchilar. Mana bugun inshaalloh 13-may 24-yil Andijon shahar Qo'rg'ontepa Taxta bozoriga kelganmiz. Bu yerdan ko'pchilik so'ragan Dekor Plus, PVC panel, xullas uyga ketadigan reyka deysizmi, poli deysizmi, yana nima-nimalar Ahrorbek? Gipsokarton, MDF, Dekor, Dekor Plus, oddiy plastiklar aka, hamma yo'g'imiz bor. Hamma yo'g'i bor. DP, fanera, DSP, barcha-barchasi bor. Hamma yo'g'i bor. Shifrlargacha bor. Aka, tomdagi uch materiallar ham keldi. 6 metrli straplli shifr rekalar, shifrlar, hamma yo'g'imiz bor. Aka, bog'imiz keldi. Parketlar ham bor. Parket pollarimiz Xitoy, Rossiya, Belarusiya hammasidan bor aka, hammadan kelgan. Xo'p, xullas shular haqida qisqacha ma'lumot beramiz. Hammasini ko'rsatamiz, narx-navolarini aytamiz. Inshaalloh dastavka qaygacha qilamiz. Dastavka aka, iloji bo'lsa mana qanday holat. Hozirgi kunda narxlar o'zi arzon beryapmiz. Agar Qo'rg'ontepa territoriya ke bo'lsa qilib bera olamiz. U yoqlarga keyin qolganlariga arzonroq qilib beramiz. Yengilroq olib ketish olmaydi. Kelishilgan holatda bo'ladi. Kelishilgan holda arzonroq qilib beramiz boshqa joylardan ko'ra. Yengilroq qilib yo'l kiralarini gaplashib beramiz. Mashinalarimiz bor, arzonroq olib berishadi. Xullas qaytarib o'taraman. Andijon viloyati Qo'rg'ontepa shahar Taxta bozorida ikkita eshik bor. Mana kirganingizda o'ng qo'l, chap qo'l. Chap qo'lingizdan kirasiz, kirganingizda chap qo'lda birinchi do'kon. Kelaverasizlar, ekrandagi nomerlarni qo'yib qo'yamiz inshaalloh. Biz kanaldan deb kanallarga videolar tagiga layklarni bosib, gumillarni, fikrlaringizni yozib qoldirishni unutmanglar. I stroyka qilayotgan, qurilish qilayotgan, shunaqa istab yurgan aka-ukalarimizga videoni podlitsa qilib olasizlar, biz sizlar uchun xizmatda. Ketdik. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bizning klientlarimiz, bizning kanalimiz a'zolari, obunachilari. Xudo xolisa sizlarga mana Qo'rg'ontepa qurilish mollari, Andijon viloyati Qo'rg'ontepa qurilish mollari bozordamiz. Sizlarga barcha narsalardan narxlari iloji boricha xudo xolisa hamma yo'lni tushuntirib o'tishga harakat qilamiz. Musofirda yurgan akalarimiz, o'zimizdagilar, shu qurilish boshlagan hammaga iloji boricha foydamiz tegish harakatidamiz. Narxlarni tushuntirib o'tamiz. Agar imkon bo'lsa xudo xolisa kelsanglar, hamma yo'lni arzon qilib qo'yib berishga harakat qilamiz. Bir chekana hamma yo'lni tanishtirib o'tamiz sizlarga. Boshladingmi bundan? Boshladik. Aka, bularimiz poli taxtalar. Poli taxtadan boshlaydigan bo'lsak, uyni pastda chiqilamiz. 10lik polli taxtalarimiz, 12liklarimiz bor, lagaliklarimiz bor. Bu yoq boshlanadi. Devordagilarimiz mana plastik, oddiy plastiklar, fosforlik. Undan keyin dekor plast, undan keyin polli va shu yerdan boshlab polli MDF aylanasiga bir chekadan ko'rsatib tanishtirib o'tib ketaveramiz. Narxdan aytib ketaring, uni bitta-bitta ayting, narxlarini ham aytib ketaveramiz. Polli taxtalarimizni 9ligi bor, 30 ming so'm qilib beramiz. Nech metr bu? 4 metrlik. 4 metrlik, 9likda. 10 litrliklarimiz, 4 metrlliklarimiz bor, 10lik. Bularimizni 34 ming so'm qilib beramiz. Xuddi shuni 3 metrligi ham bor, 25 ming so'm qilib beramiz. 3 metrlliklar. 12liklarimiz bor, 11.5 ni yopadi. Bu 12lik 4 metrligimizni 40 ming so'm qilib beramiz buni. Gap yo'q, tushunarli. Darcha. Xo'p, endi. Bularda ham aytib qo'yaylik, narxlar. Bularimiz fosforli plastiklar. Bularda
22 ming so'm, bu yerda oddiy plastiklarimiz bor, 20 ming so'm. Undan keyin 40 li yangili dekor plastimiz bor. Eni 40 li, uzuni 3 metr. Bularimiz kvadrati 35 ming so'm bo'ladi. Tushunaman. Undan keyin patolog rekalarimiz 42, 422, u narigi oxiridagi 4.5 22 li rekalarimiz narxlari xudo xolisa ancha arzon, zavod taxtalarimizdan chiqqan. Bunisini 3400 so'm, undan keyingisini 3600 so'm, keyingisini 3800 so'm. Yana ham arzonroq rekalarimiz bor. Ularimizni 3000 so'm qilib beraveramiz. Rekalarimiz assortiment ko'p. Xo'p, ketdi. Qaysi tarafga yurdi degan? Mana bu devordan boshlaydigan bo'lsak, aka asosan xudo xolisa mana qa odamlar ko'proq MDF, hozirgi talab MDFga kuchayib ketgani uchun MDF so'rashyapti ko'proq. Uzoq joylardan ham kelib olib ketishyapti MDF. Asosan MDF-larni assortimentini ko'paytirdik. Bir 30 xildan oshiroq MDF qildik. Mana shu bir chekidan devordan boshlab bunday aylanasi MDF. Xo'p, bularning narxi qana bo'lyapti endi? Aka, MDF-larimiz narxlarini 150 ming so'm qilib beryapmiz. 150 ming so'mga sotilyapti. Agar imkon bo'lib, sizni kanalingizdan kelib qolsa, xudo xolasa, musofirdagilar kelib qolsa, yana ham imkon qadar arzon qilib beramiz. Bu nechiga, nech qancha kvadrat bo'ladi? Bu aka, 275 ga 183 lik katta list bo'ladi. 5 kvadratlik. Buni kvadrat 150 ming so'm, 1 kvadrat 30 ming so'mga to'g'ri keladi. 30 ming so'm. 30 ming so'mdan tushib qoladi shunda. Bitta list, list kamida 150 mingga tushib qoladi. Ha, 150 ming so'm bo'lsa, kvadrat 30 ming so'mga to'g'ri keladi. Xo'p, tushunarli. Bu ham buni qatorida gap. Ha, shu qatoridagi. Qatoridagi, qatorida. MDF. MDFlar. Assortimentlari bor. Xo'p, bunga endi ketadigan mayda juda hamma yo'q bor-a bu yerda. Bor. Mayda juda detal hamma yo'q bor. Rekasidan tortib F30 miqlari bo'ladi, kompressorda otiladi. F30 miqlariga to'g'ri buni chekasiga ketadigan barcha gullari, ZM, GM chaspigidan tortib stignikellar kelib qolgan yangilik narsa temir stignikellari. Ashlardan hamma yo'q bor. Xullas bu yerga kelgan odam bitta joydan misol qilib hamma yo'qni olib ketsa bo'laverganda. Albatta, hamma yo'qda ham. Ha. U yerdan olaman, bu yerdan olaman bo'lmaydi ekan. Arzon qilib beramiz, ham arzon tushadi, xudo xolasa. Bularchi bular. Bularimiz aka qaning. Bu mana baland turganlarimiz dekor plus 4 metrligi. Bu qatori polni 4 metrlik. Bu oralig'idagilarimiz 3 metrlik. Ha, bu yerda 3 metrlik. 3 metrlik. Bu oralig' polni ikkala tomon 3 metrlik. I keyin yana yangiligimiz, xudo xolasa skalatda bor, yana o'rtada qo'yib o'tib ketamiz. PVC panel so'raganlar bor, aka, PVC panellarimiz bor. Keldi yangiligi bir 15 xili bor. 244 ga 1.22 ligi bor, 280 ga 1.22 ligi bor. Bularimiz PVC panellar mana. Bu ham shundan-da. Ha. O'rtada reklama davomida qo'yib o'tib ketamiz. Aka, mana bukiluvchan, egiluvchan xonmomlarga kafelda o'rniga qo'yilayotgan narsalar. O'ta go'zal chiqyapti. U uy keyin mana bu devorlarni uylarning ichiga tilzir qo'yadigan qilib qo'yishyapti. Mana bu qovurg'ali narsalarimiz kelib qo'ygan aka, mana. Chekalariga dekorativniy qilib, chekalariga chiqarishyapti mana qovurg'ali yangilik narsalar. Ha, bu ham chiroyli ekan. Uylar ham juda zo'r narsa. To'xtang, mana uni narxini aytmadik. Ishdan chiqmasin-da, buni narxini aytib ketaylikmi? Buni narxini aytadigan bo'lsak, aka, bu PVC panelimizni 244 ga 1.22 ligini 2 xil sveti bor, 2 xil svetchasi. 300 ming so'mligi bor, 330 ming so'mligi bor. Bularni narxlari yana ozgina yengillaydi, arzonlashadi. I keyin 280 ga 1.22 ligini ham xuddi shunaqa 2 xili bor. 340 ming so'mga 360 ming so'm. Nima farqi bor ularda? Buni manaqa farqi bor. Manaqa gold tabo deb qo'yiladi. Mana mana ko'rsatsangiz asosan yangilik bo'lib chiqadi mana tilla. Bular gold deyiladi. Salafani bor chiqarib yuborsa manaqa gold bo'lib yiltillab turadi. Mana bularda gold bo'lmaydi, bular oddiy varianti. Ha. Bularda oddiy variant bo'ladi, shunaqa oppoq bo'lib turadi. Ikkala 30 ming farq qilyapti. Ikkalasida 30 ming, 25 ming raysasi bor. Kimdir skromniyni xohlaydi, masalan, shunaqaga bundan ekan. Xohlasam u gold degan bir-birini yaltira hali bo'lakcha bo'lib turar ekanda, hammani fikri har xil. Ha, bularni narxini aytdik. Endi buni 3 metrlik. Bu oralig'i 3 metrlik dekor plastlar. Dekor plastlarimiz qana bo'lyapti? Dekor plastlarning kvadrati 28 ming so'm. 3 metrliklari 22 ming so'mga to'g'ri keladi aka. 4 metrliklar bittasi 1 kvadratlik uchun 28 ming so'mga to'g'ri keladi. Xo'p, tushundim. Endi qarang, tepadagilarni ham aytib o'tib ketaylik bir yo'li. Xo'p, tepadagi chiqadigan bo'lsak, Pinaplex bor. Undan keyin Pinaplex oq bo'lganimiz bor. Keyin falgalarimiz bor, Sintifon falga, 3 lik, 4 lik, 5 lik. Keyin yana bir chekadan qo'yiladigan bo'lsa, stiklovata, minivatalarimiz bor, aka. Stiklovatalar ham turibdi mana, xullas. Albatta, stiklovata, minivata, filichni hammasidan bor, aka. Narxnavolarichi, qani bir yengil aytib. Xo'p, narxnavoni aytib o'tadigan bo'lsam, Pinapleximizni 2 ligini 14.5 ming so'm qilib beramiz aka. Aha. 3 ligini 21 ming so'm, oq to'kalarimiz 15 ming so'mdan boshlab 35 ming so'mga to'g'ir bor. Falgalarimizni agar metrga aytadigan bo'lsak, 3 ming so'mdan 5 ming so'mga to'g'ir. Keyin
Stik lavatalarimiz bor. Falgalik, 5 falga. 5 falgasi 150 ming so'm. 15 kvadratli. 15 kvadratli falgaligi 200 ming so'm. 18 kvadratli falgalarimiz bor 230 ming so'm. Rulonli 16 6 kvadratli minivatamiz bor 230 ming so'm. Ikki asosan haligi abshkalarga, aka devorlar tashqarisidan pletchni volan degan minivatamiz bor. Qatlovli falga, ha, qatlovan. Qirislangan. Ha, bularimiz bitta pastkasda 5 kvadrat oshiroq bo'ladi. 360 ming so'mga chiqadi aka. Tushunarli. Xo'p. Yana nima qoldi hozir? Endi bu yerda qarang aka, dekorlarimiz bor. Bu dekor assortimentlaringiz qanaqa deb telefon qilib olishadi. Assortimentlarimiz juda ham ko'p. Mana shu devorlarimiz qonning oxiriga do'r dekor. Buni narxi qanaqa bo'layapti ular? Dekor. Ikkiga mana mayda ham dekor. Ha, bu taraf ham dekor. Ha. Glansli, yangilik, miramirli dekorlar bular. Xullas assortiment ko'paganda, assortiment bor xolisa. Bu dekorlarimiz narxlarini aka 40 ming so'm qilib beryapmiz kvadratni. Kvadrat 40 ming so'm. Bular 280 ga 25 yillik uchun bir donasi 30 ming so'mga to'g'ri keladi. Yana ham imkon qadar yo'lda qilib beramiz. Yo'lda qilib beriladi. Qilib beriladi aka. Xo'p, bu yerda yana nima turibdi? Lampalarimiz, fanera, DVP, DSP, aka profillar, napravlanishi, peshvor gullarimiz bor aka. Mana polni peshvor gullar ustirmaga faneralar qilaman deganlarga peshvor gullar, belidagi ulintuz, nalishni yog'ochlar hamma yo'q bor. Xo'p, qarang, mana DSP'ni aytaylik, DSP necha puldan olsa so'rayapti ko'pchilik ham. Ha, DSP 3.5 ga 1.75 lik 6 kvadratli DSP'miz. Buni 290 ming so'm qilib beramiz bunisini. Endi xuddi shuni 5 kvadratligi ham bor aka. So'raganlarga 275 ga 183 lik. Ha. U 5 kvadrat chiqadi. Uni pulini 240 ming so'm yana ichki yo'lda qilib berishga harakat qilamiz xolos. Mana nimalar ham bor ekan-a? Ha, bular hozirgi aytib o'tganimizdek dekor, MDF'larni chekalarga qo'yiladigan gullar bu tomon. Bu tomonda burchakliklari bor, GZ aytib o'tganimizdek. GZ ular hamma yo'q bor ekan. Bor. Xo'p, bu yerda ham bu tomonda ham gullar. Bunaqa nimalari bor ekan-da, tillar rangli. Gullarimizda ham assortimentlar bor. Qanaqa kim qanaqa xohlasa, hammasidan bor bu xolisa. Xo'p, laminatlarni ham ko'rsatib qo'yamiz. Laminatlarni ham ko'rsatib o'tamiz. Bu yerda aka, mana plastmassa plunsimiz. Plunsimiz ham plastmassalilar so'raganlarga plastmassa plunslarimiz ham bor. Plastmassa plunslarimizni haliga aboyli ugloylardan qilaman deydiganlarga mana aboyli ugloylarimiz bor, plastmassa ugloylar. Bular ham bor. Bu plunslarimizning narxini 7 ming so'm qilib beramiz aka. Donasi mana shunda? Bir donasi 2.5 metr bo'ladi. Bir donasini 7 ming so'm qilib beramiz. Bu yerda aka, izasfan degan narsa bor. Tomga qoqiladigan. Tomga, devorlarni tashqarisidan stiklovata qo'yishdan oldin birinchi tortib olish uchun aslida ustalar o'zi biladi. Ichga so'raganlar ham bor-da, bular ham yangi keldi, xudo xolasi bularimiz ham bor. Buni bittasi 60 kvadratga yetadi, 210 ming so'm. Ha, 210 ming so'm, yana jinda yo'li bor, xudo xolasi yo'lini qilib beramiz. 3-4 ta tom bitib ketar ekan. Albatta, 60 kvadratga yetadi. Boshlanchi yana. Xo'p, bu yerda ha, do'konni ko'ryapsizlar bu yerda. Bitta, ikkita, uchta, katta, ichida hamma yo'q bor. Har xil qanaqadir narsani unutib o'tib ketgan bo'lsak, shu ekran tagidagi nomlarga aloqaga chiqa olasizlar bemalol. Xo'p, niyatimizda. Ketdik, yuraveraylik boshlab. Nimadan boshlaylik? Bir chekadan aytib o'tib keta olaylikda. Xo'p, mana ular. Yuksak kartonlardan. Endi bardalik uchun gipsakartonlardan boshlaylik. Gipsakartonlarimiz, endi gipsakartonlar so'raganlarga gipsakarton qatoriga kirdik aka. Radostochni, oddiy devor, kinopatologni, bez hammasidan bor. Aha. Keyin aytib o'tganimizdek, tomdi materiallar ham keldi deganimizdek, aka 6 metrli shiper ekan, straplik va yana mana aka yana 6 metrli 14 ga tur, hammasidan bor. Ular beryapmiz. Bu yerda 6 metrli shiper rekalarimiz, yaxshiroqlardan sifatlilari kerak deganlarga razmerlari katta shiper rekalarimiz bor. Aka, hammasidan bor. Ichkarida kattaroq listvin lagalarimiz, listvin laga, sasna laga, lagalik qilamiz, straplik qilamiz deganlarga hammasidan bor. Qashindan narxini aytib beraylikmi? Mana narxni aytmadik hozir gipsakartondan aytib beraylik to'g'ri. Xo'p, mana listvinlarimiz. Xo'p, endi aka listvinlarimiz 13 ga to'g'ri bor, 14 ga to'g'ri to'lig'i bor. 13 ga to'g'rini aka 80 ming so'm qilib beramiz. Aha. 80 ming so'm, 14 ga to'g'ri to'liqlarini aka 95 ming so'm. Poltaxtamizni boya aytib o'tgandek 10 ga 2.5 bor, aka 40 ming so'm. 2.5 lik qalin poltaxta kerak bizga, baquvvat kerak deganlarga. 3 metrlik poltaxtamiz ham bor, aka assortimentlar juda ko'p hozir. Bemalol ichlari zo'r chiqadi. Bular aka 25 ming so'm. Aha. 25 ming so'm. Shiper ekamiz 6 metrlik zo'rini qilaman deydiganlarga 7.5 ming so'm shiper ekalarimiz bor. Sifatlari juda go'zal. Inshaalloh kamaytirib beramiz, chiroyli qilib. Albatta, yo'lida qilib beraman, xudo xohlasa. Bu 15 ga 5 listvin lagamiz, ya'ni lagani baquvvat qilaman deganlarga listvin lagamiz. Buni aka 110 ming so'm qilib beramiz. Aha.
6 metrlik 14.4 6 metrlik strapalilarimiz bor. Aka, bularni 110 ming so'm. Yana imkon qadar yo'lda qilib berish harakat qilamiz, kelinlar. Yipsakartonlarimiz. Yipsakartonda best devoli bor. Aha. Best devolimiz aka 40 ming so'm qilib beramiz. Best devollar 40 ming so'm, narxlar yanada xudo xolisa, ba'zi narsalarda qaytayapti, ba'zi narsalarda ko'tarilyapti. Kelinlarga qaysi biri ma'qul bo'lsa, shuni beramiz. Kinav vodostochni yipsakartonimiz bor. Bular 77 ming so'mdan aka. Bular asosan PVHni hozir yangi kelgan PVHni orqasiga yopishtirishyapti. O'sha o'yda kafe yopishtiramiz, o'sha o'ylarga. Shularimiz bor aka. Xo'p, davom etamiz. Endi davom etadigan bo'lsak aka, sizga birinchi aytib o'tib ketadigan bo'lsak, tomdi materialdan chiqib kelyapti dedik, shipillarimiz bor. Shipillarimiz keldi. Shipillar ham ko'pchilik so'ragan, aha. Shipillarimiz so'ragan, tomga bitta bitiramiz deganlarga Quvasoy Grant degan yaxshi aka. Shipillarimiz bor. Narxlarini 44 ming so'm, yana shunday imkon qadar kelishdi. Garantiyasi bormi? Garantiyalari bor. Hamma yo'q. Miqdori yorilmaydi, 5 yilga garantiyalar bor. Hoya, masalan, hozir bizga keldimi? Albatta aka, bu yukimiz keldi, mana kutib turibdi. Xudo xolisa tushirishni boshlaymiz. Tovarlarimiz kelishda to'xtamayapti aka. Xo'p. Endi klientlarga tanishtirib o'tadigan bo'lsak, parketlarimiz. Aha. Parket Rossiya, Xitoy, barchasidan bor aka. Mana shu yerda turgan hammasi parketda, to'g'rimi? Parket albatta aka. Bir-biriga kiydirib tayyor qilib qo'ygan. Albatta, ha, biz 3-4 ta qilib kiydirib qo'yganmiz. Bular 8lik parketlarimiz. Bular 8lik parket. Bu tomonida bular rossiyskiylik uchun 8ligi bor, 7ligi bor, 2 xili bor. Florfan firmaniki, firmasi zo'r, toza firmadan. Bular bor. 75 ming so'm 07ligini, 85 ming so'm 08ligini qilib berilyapti aka. Ikkinchi Xitoy parketlarimiz bor. Xitoy parketlarimiz 65 ming so'm qilib berilyapti. Bularni yana imkon qadar xudo xolisa yo'lda qilib berishga harakat qilamiz. Xudo xolisa ham yo'qda aytib o'tdik. Albatta, keyin bu yerda o'zbekimiz bor aka. O'zbek so'raganlarga, o'zbeklar keldimi deganlarga, o'zbeklarimiz keldi. 3 xil varianti bor aka. 09, 12, 1.5lik degan o'zbeklarimiz bor aka mana. Narxlarini aytib o'tadigan bo'lsam, 110 ming so'm 09 degani. 160 ming, 155 ming so'm 12ligini. 210 ming so'm 201ligini qilib, 1.5ligini 210 ming so'm qilib beramiz aka. Ko'proq mahsulot oladigan bo'lsa, agar ko'proq, bu yer ham yo'qdi, qurilishlarda hammasini bitta bitirib ketaman sizlardan. Men ishim mana shu yerda bitar ekan deb ham yo'qdi, bitta qilib oladigan bo'lsa, xudo xolisa, agar yo'limiz yaqinroq bo'lsa, dastavka qilib beramiz. Agar uzoqroq bo'lsa, arzonroq mashina gaplashib beramiz, narxlarimizni yana yo'lida qilib beramiz aka. Xo'p, bir qator nomerni og'zak aytib qo'yingda. Albatta, nomerni aytib o'tamiz. 99lik 791 3202. Ismim Ahrorbek, Qo'rg'ontepa, Andijon viloyati Qo'rg'ontepa tumani. Yog'och bozoridamiz. Mana bir qator ko'rsatib qo'yaman og'alar, yana kirganingizda eshik bor mana, to'g'ri eshik. Shu eshikdan kirasiz. Kirganingizda o'zi mana chap qo'lda kela olasizlar. Hamma yo'q bor qisqasi. Xullas, o'tkizgan vaqtingizga rozi bo'lasizlar og'alar. Qo'ldan kelganicha narx-navolarni aytishga harakat qildik. 2024 yil 13 may chislasi bugungi kunimizdagi narx-navolarni to'liq aytib o'tdik. Kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'rab qolamiz albatta. Kelasizlar xullas, nima kerak bo'lsa uyga inshaalloh shu yerdan, shu skladdan, shu do'kondan ola olasizlar bemalol. Qo'rg'ontepa bo'yicha dastavkalari bor inshaalloh. Kelishilgan holda ko'proq olsanglar yana hozirga aytilgan narxlardan tushib-tushib berishadi. Videolarni qurilish qilayotgan akalarimizga jo'natib qo'yasizlar. Albatta o'z fikringlarni yozib, bir donadan kommentariy yozib, sizlardan chiqmasin. Sog' bo'lasizlar, biz sizlar uchun xizmatda. Xo'p, akalar, bu ichkarida ham yana yipsakartonlardan assortimentini so'raganlarga, yipsakartonlarimiz qancha kerak bo'lsa, haligi katta obyomlarga kerak bo'lsa, bor. Atoloshni, yana best vodostochni, kinaf devollardan hammasidan bor. Narxlarni aytib o'tadigan bo'lsak, 36 ming so'mdan 77 ming so'mga to'g'ri yipsakartonlar bor aka. Telefon qilib so'rasa, yana ham narxlarni yengilroq qilib, barchasini tushuntirib o'tishga harakat qilamiz. Sog' bo'ling, charchamaysiz. Rahmat, aloqaga chiqib ko'rasizlar. Xo'p.